assalomu alaykum Sibelius kursiga ge xush kelibsiz birinchi dars dastur bilan tanishish sibeliusingizni oching ochilishdan so'ng tez boshlash oynasini dasturning yuqori qismida kichik belgi sifatida matnli ko'rasiz ya'ni quick start. va dasturda tez boshlanish new score paydo bo'ladi keyin barcha yuqorida ko'rsatilgan new score ga o'xshash oynalarni s ochib ko'rasiz bu yerda biz turli xil ansambllar va keng orkestrlar uchun ballar shablonlarning keng tanlovini ko'rib chiqmoqdamiz mavjud to'rtta yorliqning birinchisi o'rganish deb nomlanadi dasturda video dasturlar sayt ishlab chiqaruvchilarning ma'lumotnomalariga va shuningdek internetga havolalar berilgan dastur havolasi orqali ham qo'shimcha o'rganish mumkin Recent yorliq bizga hujjatlarning so'nggi ochilishini ko'rsatadi import yorlig'i bizga musiqani MIDI formatidan hmldan shuningdek Photoscore yoki Audioscore dasturlari orqali va fayllarga o'rnatgan bo'lsangiz ham import qilishni taklif qiladi ushbu yorliqlarning so'nggi qatordagisi Latest news Latest news so'nggi yangiliklar sizga ishlab chiqaruvchilarning yangiliklari va ve rasmiy veb saytiga havolalar beradi undan siz har uh, read more uchta işte nuqtali belgi bilan tugmachasida batafsil ma'lumot va eng so'nggi yangiliklarni o'qiy olasiz yuqoridagi News ning yana quyida katakchasimon open no e, belgili to'rtburchaksimonni oching undan tashqari ikkita yorliq e, yonlarida bor birinchi yorliq dastur boshlanganda tez ishga tushirish ya'ni news scor oynasini e, ko'rsatadi ikkinchisi oxirgi hisobni yopgandan so'ng tez boshlash news newco oynasini ko'rsatadi interfeysning e, dasturiy aynan oynasi o'ng pastki burchakda eis yetti chiqish tugmasi bor va dasturdan chiqishimiz mumkin bo'lgan tugma klavishini close bekor qilish bilan olib tashlasa ham bo'ladi tugmachani chapdagi open overga bosing lekin ochish uchun yana bitta papka bor u ham ochiladi mening hujjatlarimda qancha guruh o'rnatilgan o'zingiz uchun yorliqni tanlang va bosing biz scores e misolida piano solo faylini ko'rishimiz mumkin e pianinoning yakka faylini tanlang va ochishni bosing qo'shimcha e windows operatsion sistema uchun boshqa dasturlardan tubdan farq qilmaydigan dasturlar ham mavjud dastur oynasida asboblar paneli menyusi va bal orqali o'tish uchun eslatma aslida joylashgan ish maydoni mavjud sichqoncha va klaviaturada e, ishlash kombinatsiyasini sizga endi tushuntiramiz agar siz ish joyining bo'sh joyida sichqonchaning chap tugmachasini bosib ushlab tursangiz va uni harakatlantirsangiz interfeysda yozuvlar harakatini ko'chirishingizni ko'rishingiz mumkin sichqoncha g'ildiragini agar o'zingiz tomon burib qo'ysangiz yozuvlar o'zingizdan uzoqlashadi va undan foydalanish kombinatsiyasi sifatida foydalanishingiz mumkin interfeysda harakatlanishning gorizontal bo'ylab yurishi uchun siz u holda gorizontal tekislikning harakati sifatida shift tugmachasini bosib ushlab turing va sichqoncha g'ildiragini drak deymiz aylantiring control plus home tugmachalarini boshqa boshga qaytish control plyus n tugmachalarini oxiriga borish sifat sifatida kombinatsiyasidan foydalaning va u harakatlanish uchun ishlatiladi xulosa gorizontal va kalitlar kombinatsiyalaridan ular o'zgarishini va vertikal harakatlanishini mumkin va ular buni o'sha qulay tarzda kutib turadi zoom select katalashtirishni tanlash menyu satri kattalashtirmoqchi bo'lgan maydonchada sichqonchaning chap tugmasi bilan bosib kerakli joy yo asboblarning peshonasi va to'liq ko'rinishini ko'rish mumkin agar siz ma'lum bir maydonni kattalashtirishingiz kerak bo'lsa masalan bit keyin ushbu maydonni tanlang sichqoncha tugmachasini bosib ushlab turing va kattalashtirish tugmachasini o'chirish uchun qo'yib yuboring buni amalga oshirish uchun asboblar paneldagi zoom belgini tanlang yoki o'chirish uchun tanlashingiz mumkin bo'lgan klaviaturadagi S tugmachasini bosing lupa asbobi ostidagi ochiladigan ro'yxatda allaqachon o'lchov qiymati tayyorlangan ularni siz quyidagi berilgan rasmning foxs on sters yoki versiyasidagi mavjud so'z va uning yonidagi kichik pastga belgisiga bosish orqali bilib olasiz sichqonchada hajmni o'zgartirish uchun control tugmachasini bosib ushlab turing va control plus drak ya'ni bu yerda sichqonchaning g'idiragini aylantirish ma'nosida bildiriladi sichqonchaning o'rtadagi g'ildiragini to'g'riga yoki orqaga aylantiring natijada siz interfeysga yaqinlashish yoki uzoqlashishning guvohi bo'lasiz

klaviatura kombinatsiyasi bo'yicha control plus nol tugmalari birikmasi bilan o'rnatilishi mumkin buni ham sinab ko'ring va oldingi yuz foiz yuz foizlikdagi uchinchi e, tugma mantiqan to'g'ri keladi faqat farq shundaki u sahifa kengligiga mos keladigan darajada o'lchamaydi o'zgarishdan tashqari dasturlarning balli sahifalarini ko'rsatishni sozlashingiz mumkin sahifalarni ko'rsatish uchun to'rtta variantni taqdim etamiz displeyni asboblar panelidagi e tugmalar yordamida yoki interfeysning pastki o'ngdagi ushbu tugmalar nusxasi yordamida o'zgartirish mumkin shu orqali dastur oynasining burchagida protsedura qanday ko'rsatilishini ko'rishingiz mumkin bir yoki boshqa displey rejimini tanlab barcha ushbu rejimlardan tashqari siz hozirda lentalar ko'rinishida yozuvlar taqdim etilgan panoramali displey rejimini yoqishingiz mumkin ya'ni panoramali rejim sizga notaning alohida qismi sifatida ishlashga yordam beradi keling suzuvchi tomonga boramiz agar u yerda asboblar paneli menyusida suzuvchi chaqirilsa ya'ni view with o'sha suzuvchi oynalarni faollashtirishingiz orqali mumkin bo'lgan katakchalarni ko'rishni osonlashtiramiz video lavhada to'liq ko'ring agar tushunmasangiz view o'sha e, şey, view with yoki view dasturning qanday versiyasini yuklaganingizga bog'liq buni chiqishi misol uchun bir xillarda view yozilgan yoki vi vi bo'lishi mumkin klaviaturani ya'ni keypad oynaning şey, o'sha птичкa belgisi bilan faollashtiring buning e'tiborli jihati yozuvlarni jumladan notani kiritishda va ishlash uchun eng muhim omil hisoblanadi птичка belgisi bilan navigator oynasini ham faollashtiring sahifalarning kichkina nusxalari ushbu oynadagi to'rtburchakning o'rnini belgilaydi shu sahifaning qaysi qismi bo'lishini xohlasangiz navigator oynasidan foydalanib shunchaki chap sichqonchani ushlab turing tugmachasini sahifaning kerakli qismiga yurg'izing ma'lumot uchun navigator katta ko'p sahifali faylda harakatlanish uchun qulay ko'rinishini ko'rsatadi rasmda uh, berilgan o'sha matnli darsligimizni ham ko'rishingiz mumkin siz navigator kypa edit not yorliqlarini qanday bo'lishini ko'rishingiz mumkin yozuvlarni kiritish uchun keybort oynasi faollashtirilishi e, птичка belgisi bilan qilinadi va buning uchun e, wiv yuqoridagi saqlash oynasi ishlatiladi shuning uchun ham sobit ham suzuvchi bo'lishimiz mumkin uni suzuvchi qilish uchun sarlavhaia sichqonchaning chap tugmasi bilan ikki marta bosing yoki shunchaki torting ya'ni keybort sarlavhasining ustiga sichqonchaning chap tugmasini ikki marta bosing u yuqoriga ko'chadi yoki o'zingiz sichqonchani g'ildiragi bilan surishingiz mumkin qaytarishda ham xuddi shunday uni suzuvchi qilish uchun sarlavhasi sichonchaning chap tugmasi bilan ikki marta bosish yoki e, shunchaki tortish o'zi kifoya o'zgartirishlar tugmachasi change size yordamida resize e, siz tugmachalarni o'zgartirishingiz mumkin bu amal keybordning o'zida berilgan belgili tugmachalarning so'nggisidagi belgiga bosish orqali amalda amal bajariladi tugmachalar paneli oynasida frebod e, belgisini ham питичка belgi orqali vi sarlavhasidan faollashtirasiz bu a, control out orqali siz transportni faollashtirasiz yoki viv bo'limidan faollashtirishingiz ham mumkin transport oynasi tepni o'zgartirish tinglash paytida orqaga qaytish terilgan oynadagi barcha belgilangan lavhadagi notalarni har kuyga solish uchun ishlatiladi agar siz ijro etish tugmachasini bosgan bo'lsangiz asar ijrosi boshlanadi agar uni to'xtatmoqchi bo'lsangiz pauza belgisidan foydalanasiz e, İ... yoki klaviaturadagi probel klavishdan foydalanasiz ijro joylari yoki chiziq tomonida bo'lgan faylni ijro etish joyidan boshlanadi u yashil vertikal chiziq sifatida ko'rsatiladi A, va ya'ni playni yani, bosganingizda yashil şey, yoki boshqa rangdagi sh ustun simon chiziq harakatga keladi transport agar ijro etish liniyasi boshida bo'lmasa tugmachani ishga tushirish chizig'ini bosib shundan e, so'ng siz avvaldan boshlangan ishni tinglashingiz mumkin shuningdek siz transportdagi tugmachani bosib chiziqni qismining oxiriga o'tkazishingiz mumkin bunda oxiri playni bosganingizda ijro etish ham yana boshiga qaytadi Ustun simon chiziq mavjud ammo bundan keyin siz biz ushbu o'sha uh, chiziqni yashirish mumkinmi yoki yo'qligini bilib olishimiz uchun sizga mana menyular ro'yxati bilan vifga o'tishingizni maslahat beramiz va playback line katagini faollashtirasiz asboblar panelida hide all tugmachani va barcha boshqaruv hisoblarini yashiradi va faqat ba'zalarni ko'rsatadi sinab ko'ring va ijro etish paytida ham ishlaydi boshqa ko'plab spels dasturlari singari hod keysni qo'llab quvvatlagan va o'rnatilgan klaviatura yorlig'ini oldindan ko'rishingiz mumkin buning uchun fayl bo'limiga bosib preferense bandini tanlang va tugmachasini bosing natijada yorliqlarni tanlash sahifasi vujuga keladi va e, siz unda keybord shortcarsni tanlaysiz bu yerda siz mavjud yorliqlarni o'zgartirishingiz yoki klaviatura yorlig'ini qo'shishingiz mumkin hodkas ishga tushirilmagan buyruqlar va funksiyalar uchun yangi futures set tugmachasini bosing fuhers to'plamini qo'shish bu fyucherslar nomini ko'rmayotgan har bir kishining ustiga o'sha hodkays qo'shadi hodkayse test tugma tugmachangiz o'rnatiladi o'zingiz xohlaganday belgilash katakchasi asosida yangi to'plam yaratilishini bildiradi endi skut bo'yicha tezkor tugma bo'lgan sozlamalardan birini tanlaydi klaviatura yorlig'ini qo'shish yoki o'zgartirish ushbu tugmani qo'shish tugmachasini bosing yoki yangi klaviatura yorlig'ini o'zgartiring va o'k tugmasini bosing ya'ni musiqa yozishda o'zingizga alohida hodkeys yasashingiz mumkin ekanligini yani, biz tushuntirdik bular klaviatura klaviatura va sishoncha kombinatsiyasi hisoblanadi darsimiz yakunlandi keyingi darsimizda uchrashgunguzcha sog' omon bo'ling